O'zbekiston xalq demokratik partiyasi Surxondaryo viloyat kengashi tomonidan yosh siyosatchi ko'rik tanlovining viloyat bosqichi o'tkazildi. Unda Termiz shahri va barcha tumanlarning ishtirokchilari asosiy g'oliblik va tanlovning respublika bosqichiga yo'llanma uchun qator shartlar bo'yicha bellashdilar. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirilishida partiya tashkilotlarining munosib ishtirokini ta'minlash, yoshlarning ijtimoiy, siyosiy va huquqiy savodxonligini yuksaltirish, demokratik islohotlarni yanada chuqurlashtirish va fuqarolik jamiyatini rivojlantirishda yoshlarning faol ishtirokini ta'minlash maqsadida har yili O'zbekiston xalq demokratik partiyasi tomonidan yosh siyosatchi ko'rik tanlovi o'tkazib kelinadi. Kuni kecha ushbu ko'rik tanlovining Surxondaryo viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida o'tkazilgan ko'rik tanlovda yoshlar O'zbekiston xalq Demokratik partiyasi dasturlarini amalga oshirish bo'yicha hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishga qaratilgan innovatsion loyiha taqdimoti, kitob bilimdoni hamda erkin mavzular bo'yicha o'z imkoniyatlarini sinovdan o'tkazishdi. Dastlab mas'ullar ishtirokchilarni ko'rik tanlovining maqsad va vazifalari hamda baholash mezonlari bilan tanishtirishdi. Shundan so'ng belgilangan shartlar asosida yoshlar o'zaro kuch sinashdi. Viloyatimiz markazida yosh siyosatchi ko'rik tanlovining viloyat bosqichi bo'lib o'tdi. Bu viloyat bosqichiga qadar tuman bosqichida biz 6 nafar ishtirokchi qatnashib, mana shu 6 nafar ishtirokchining orasida men birinchi o'rinda olib viloyat bosqichiga yo'llanma olgan edim. Mana bugun viloyat bosqichida ham ishtirok etdim va viloyat bosqichida ham birinchi o'rinda olib respublika bosqichiga yo'llanma oldim. Albatta, bugungi tanlovimiz juda ham qiziqarli bo'ldi, savol-javoblarga boy bo'ldi. Ishontirib aytamanki, respublika bosqichida ham birinchi o'rinni egallab, viloyatimiz shonini himoya qilishga va'da beraman. Ko'rik tanlov yuqori saviyada bo'lib o'tdi. Unda ishtirokchilar belgilangan vaqt davomida o'z loyihalarining mazmun mohiyati va foydali jihatlarini ochib berishdi. Kitob bilimdoni shartida yoshlar badiiy, siyosiy, tarixiy adabiyotlardan tuzilgan 20 ta savolga javob izlashgan bo'lsa, erkin mavzu shartida ular o'zlari sevgan mashg'ulotlardan namunalar ko'rsatishdi. Ishtirokchilarning chiqishi hakamlar tomonidan kuzatib baholab borildi. Musobaqa yakuniga ko'ra Boysun tumani vakili Jasmina Ziyodullayevaga 3-chi, Termiz shahar vakili Jasmina Nuriddinovaga 2-chi o'rin nasib etdi. Bo'lsa, faxrli birinchi o'rinni Dilnoza Ochildiyeva qo'lga kiritdi hamda respublika bosqichiga ishtirok etish yo'llanmasini oldi.